Assalomu alaykum. Hammangizga salom. Mana oldimda to'p turibdi. Mana to'p. Mana to'p. Mana to'p. Mana qo'limga olayotgan to'pni. Mana qo'limda artyapman sachoqqa. Mana endi qo'limizga tikilib qaranglar endi. Mana qarangizlar qo'lga. Yaxshi qarangizlar. Yaxshilab qarangizlar, qo'limda nimalar borligini ko'rasiz mana. Mana to'pni olaman. Mana to'p. Qo'limga qo'ydim. Mana to'p. Mana. To'p hozir yuradi, qarangizlar. Mana. Qo'lim bir tekis turibdi. Mana. Mana hozir qimirlaydi to'p. Mana hozir yuradi to'p, qarangizlar. Mana. To'p o'zi harakatda. Hozir barmog'imni ichiga boryapti to'p. Qarangizlar, tomosha qilingizlar. To'p to'xtadi. Mana barmog'imni ichida turibdi mana. Endi hozir orqaga yuradi, qarangizlar mana. Qarangizlar mana. Orqaga keladi. Orqaga harakat bo'lyapti. Mana to'p qimirlayapti. Mana. Orqaga harakat bo'lyapti. Mana kaftimga keldi. Qarangizlar, hozir kaftimdan bu yoqqa chiqadi hozir mana. Qarab turingizlar, mana qo'lim to'g'ri turibdi. Qarangizlar. Mana uryapti. Mana kaftimdan chiqib kelyapti to'p. Qo'lim qimirlagani yo'q, bir tekis turibdi. Mana. Mana kaftimga chiqdi. Qarangizlar, endi asta pastga tushadi. Mana. Mana ko'rdilaringizmi? Mana to'pni qo'yaman. Mana qo'limda hech nima yo'q mana. Qo'limga yaxshi qarangizlar, mana. Tikilib nazar qilib tashlangizlar, barmoqqa qarangizlar, barmoqqa. Mana qaranglar, nimasi bor? Yaxshilab qarangizlar deydi. Tikilib qarangizlar mana. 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 Qarangizlar, barmoqqa yaxshilab tikilib qarangizlar, har bitta barmoqqa. Mana. Qo'lim toza. Mana to'pni olaman. Yana bir marta ko'rsataman. Mana. To'p. Mana. Qo'lim tekis turibdi mana. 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 Hozir yana harakat bo'ladi to'p mana. Mana. Qimirlayapti to'p. Ko'ryapsizlarmi? Lekin yurakdagi sog'inch u hech qachon uxlamaydi. Mana barmog'imni uchiga bordi to'p. To'p nariga tushib ketaman deydi. Mana. Bahor kelib Mana bor, ey barmoq ko'ryapsizmi? Hozir orqaga qaytadi mana. Labingizdek gul rangiga bo'ldim shaydo. Qalbim ichra boshlanadi ajib. Mana kaftimga keldi. Bilasizlar, kaft podiyom bo'ladi. Podiyom bor bu yerda mana. Qo'l mana tekis turibdi. Mana podiyomdan chiqadi, qarab turingizlar. Mana harakatda bo'lyapti to'p. Ha.